Bir xil savol: man borsam, qancha pul bilan borsam, zavodga borsam, birinchi qo'l bo'lsam, eng arzonini olib kelib turib, O'zbekiston yo Qirg'iziston, Qozog'iston, hamma joyda birinchi qo'l bo'lsam, man millioner bo'lsam. Do'stlar, to'g'ri, yaxshi fikr, yaxshi g'oya, lekin siz zavodga kelishingiz uchun yoki fabrikaga kelishingiz uchun bitta modelni o'zidan siz объем olishingiz kerak. Ozgina, kamda kam, kichkina mini firmalar, ishlab chiqarishlar, производство sizlarga там 100 dona tikib berishi mumkin, но ular marjasini hisoblaydi. Agar siz 100 dona oladigan bo'lsangiz, почти bozor bilan bir xil olishingiz mumkin. Qancha ko'p olsangiz, shunda ular sizga arzonroq qilib tikib beradi. Bo'lmasam, har xil tovardan oz ozdan olmoqchi bo'lsangiz, только bozor sizni ishingiz, u ishlab chiqarishga borishingizni hojati yo'q. Ishlab chiqarish izlab bitta vaqtingizni ketkazmang. Arzon tovarlarda bo'lsa, hali неликвид, kiloga sotishayotganlarni man kichkina kichkina joychalarni ko'rsatdim, xolos. Katta skladlarni endi hamma shu yerdan olib kelib non yeyapti. Ularni ochib tashlasam, qancha odam noni buziladi, to'g'rimi? To'g'ri kelmaydi. Agar sizlarga kerak bo'lsa, пожалуйста, kelinglar, olib borib ko'rsataman, kerak bo'lsa, tovar jo'natib beraman. Faqat katta объем ga olishingiz kerak. Hali 10ta, 20ta, 50tadan ular bermaydi. Katta объем ga bersa ham, sizga qimmatroq beradi. Agar sizlar haqiqatda kiloga tovar topshirmoqchi bo'lsalaringiz, birinchi qo'l bo'lmoqchi bo'lsalaringiz, там tonna tonna olishingiz kerak. Вот o'shanda sizni kargongiz ham arzon tushadi birinchidan, tovarni ham arzon olib bilasiz. Bo'lmasam, oz oladigan bo'lsangiz, bu yerda ham sizga qimmatroq beradi, 2, 3, 4, 5 yuan balandroq qilib beradi, har bir tovaringizni ustiga pul qo'yib beradi. Shuning uchun hisoblab pulingizni olib kelishingiz kerak. Бесплатно ma'lumot yo'q, hammasini Instagramda qo'yib boryapman, videolarimni hammasini ko'rib chiqingizlar. Telegram gruppamga o'tib, mana kataloglarni ko'rmoqchi bo'lsalaringiz, актуальный ga yoki storiesga Telegramimni отметка qilib qo'yganman. Undan tashqari, agar kimga bironta brend kerak bo'lsa yoki любой tovar Xitoydan, именно Xitoydan, xohlagan joydan любой tovar, o'zingiz uchun обзор qilib beraman, o'zingiz uchun narxini chiqarib beraman. Faqat o'zingiz uchun, gruppaga qo'yilmaydi, bu yerga qo'yilmaydi. Bu odam kelishdan oldin narx navosini bilib, keyin kelsalaringiz bo'ladi. Buning uchun bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Qizlar, salom! Guanjodan salom! Mana keldim, keldim, Guanjoga keldim. Bu joydan ham salom! Guanjoga keldim, keldim, Guanjodan. Qizlar, ishonmasalaring, ko'rib olinglar. Blogerlar chiroyli qilib muzikalarni qo'yib video qo'yadi-yu, центр ga keldim, типа man millioner bo'ldim. Mana shunaqaga o'xshatishga harakat qilib ko'rdim. Videoga olishda ham eplab yubordi dadamiz. Ina, mana bizni shokoladchamiz, bizni shokoladchamiz, mana asalimiz. Hamma ko'rib hayron. Og'zi ochildi qizim, вообще hayron. Amerika, Amerikaga keldim desa ham bo'laveradi. Rosa chiroyli, zo'r, gap yo'q. Guanjoga kelib, o'tgan safarlar ham bu yerga umuman kelmagandim. Endi ozgina pulim ko'paydi, o'sha keldimda, qizlar. Nima deysizlar? Maqtanib qo'yay, man ham sizlarga o'xshab. Мужской, женский обувь lar, krossovkalar sifati yaxshi, 15 yuandan. Мужской, женский krossovkalar 15 yuandan. Faqatgina количество olishlaringiz kerak. Har xil razmer, modeli ham har xil, без коробка boradi, 15 yuandan. Mana, качество sini ko'ryapsizlar. Осенний, весенний. Летний lari ham bor. Xohlagan joylaringizga jo'natiladi. Hozir 500 ta klient Ёб твою мать. chiqdi.